Dasturimiz davom etadi. Andijon shahar xalq ta'limi bo'limi boshlig'i pora bilan qo'lga tushdi. U ta'lim tizimida ishlovchilarni turli lavozimlarga qo'yish va attestatsiyadan o'tkazish uchun 900 AQSh dollari olayotgan paytida qo'lga olingan. Bosh prokuratura huzuridagi departament hamda davlat xavfsizlik xizmatining Andijon viloyati boshqarmalari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda fuqaro yana bir fuqaroning ishonchiga kirib, uning xalq ta'limi tizimida ishlovchi tanishlarini attestatsiyadan o'tkazish, ikki nafar tanishini maktab direktori lavozimiga hamda dugonasini maktab direktori o'rinbosari lavozimiga tayinlash masalasini yuqori lavozimda ishlovchi tanishlari orqali ijobiy hal qilib berish evaziga 8400 AQSh dollarini firibgarlik yo'li bilan olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlangan. Hozirda qilgan ishimdan pushaymonman. Andijon shahar xalq ta'limi bo'limini boshlig'iga xabar berish uchun ariza bilan murojaat qildim. Fuqarolardan olgan 8400 AQSh dollarini bir qismini Andijon shahar xalq ta'limi bo'limi boshlig'iga berish kerakligini ma'lum qilgach, uning ko'rsatmalariga asosan tadbir davom ettiriladi. Andijon shahar xalq ta'limi bo'limi boshlig'i fuqarodan yuqorida qayd etilgan masalalarni ijobiy hal qilib berish evaziga 900 AQSh dollarini pora tariqasida olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlangan. Mazkur holat yuzasidan Andijon shahar xalq ta'limi bo'limi boshlig'iga nisbatan Jinoyat kodeksining 210 moddasi, fuqaroga nisbatan esa 168 moddasi va 28-211 moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari o'tkazilmoqda.